Ushbu hikoya muallifning xayoliy badiiy to'qima mahsulidir. 18 yoshdan kichik tomoshabinlarga tavsiya etilmaydi. Qotil. 2-bob. Murda va sirli mehmon. Muallif Shohrux. Eski tegirmonning dahshatli g'ichirlashi tun sukunatini buzadi. Uning ulkan charxpalaklari suvning zarbidan asta-sekin aylanar, har bir aylanayotgan harakat o'lik sukunat ichra go'yo azob chekayotgan ruhning nolasi kabi eshitilardi. Erkak jasadni somonlar orasidan ehtiyotkorlik bilan ko'tarib, tegirmonning og'ir, eski, temir bandli eshigini ochdi. Eshikning g'ichirlagan ovozi tunni titratib yuborgudek bo'ldi. Ichkariga kirishi bilan uni rutubatli, chiriyotgan don hidi va qandaydir sirli eskirgan hidi urib ketdi. Yagona yonib turgan shamning miltiragan nuri devorlarda ulkan, vahimali soyalarni raqsga tushirardi. Go'yo bu soyalar tegirmonning o'tmishdagi dahshatli sirlarini so'zlamoqchi bo'lgandek harakatlanardi. Tegirmon markazida katta yog'och stol turardi. U qadimgi, sirlarga boy bir altar kabi edi. Stol ustida allaqachon g'alati asboblar, turli o'lchamdagi shisha idishlar, simob bilan to'ldirilgan kolbalar, eski pichoqlar va inson anatomiyasiga oid eski kitoblar tayyorlab qo'yilgandi. Bu yerda hamma narsa tiriklik va o'lim o'rtasidagi sirli chegarani kesib o'tishga qaratilgan bir reja haqida so'zlardi. Erkak jasadni stol ustiga yotqizdi. Uning harakatlari endi shoshqaloqlikdan xoli, balki zargarnikidek nozik va aniq edi. U murdaning ustidagi oppoq kafanni ehtiyotkorlik bilan go'yo qimmatbaho ipakni yirta boshladi. Kafan ostidan oppoq muzlagan teri ko'rindi. Bu yoshgina ayolning jasadi edi. Uning bo'ynida ko'karib qolgan barmoq izlari, qotillikning dahshatli muhrlari yaqqol ko'rinib turardi. Erkakning ko'zlari xiralashgan sham nurida porlab, ayolning yuzidagi oxirgi nafas izlarini qidirardi. Sening o'limingga yo'l qo'ymayman. Sen menga hamma narsani aytib berasan. Kim seni bu ahvolga soldi? U stol yonidagi g'alati apparatni ayolga yaqinlashtirdi. Bu 1860-yillar uchun hatto aqldan ozgan ixtirochilar ham tasavvur qila olmaydigan darajada murakkab qurilma edi. Uning mis simlari, ulkan shisha kolbalar ichida g'alati suyuqliklar miltirardi. Elektr toki hosil qilish uchun mo'ljallangan jismoniy dastaklar va sarg'ish tusli simob bilan to'ldirilgan kichikroq idishlar bir-biriga ulangan edi. Erkak simlarning uchini ayolning bilaklariga va bo'ynidagi o'sha ko'kargan joylarga ehtiyotkorlik bilan ulab chiqdi. Tashqarida momaqaldiroq gumburladi. Yomg'ir derazalarga urilar, tegirmonning eski tomi teshiklaridan nam tomchilar stol ustiga tusha boshladi. Erkak dastakni aylantira boshladi. Qurilma vizillab ovoz chiqarib, ko'k rangli uchqunlar sachratdi. "Uyg'on, uyg'on la'nati!" deb baqirdi u telbalarcha. Uning ovozi yomg'ir va momaqaldiroq tovushlariga aralashib ketdi. Birinchi tajriba. Qurilma gumburlab, kuchli uchqun chiqarardi. Ayolning tanasi stol ustida bir qalqib tushdi. Lekin nafas yo'q. Faqat o'lik sukunat. Erkakning peshonasidan sovuq ter oqardi. Uning har bir harakatida umid va dahshat aralashib ketgandi. Ikkinchi tajriba. Erkak bor kuchi bilan dastakni qayta aylantirdi.
Uch-qo'llar yanada kuchliroq bo'ldi. Ayolning tanasi yana bir marta titrab, barmoqlari stol chetini harakatsizgina qisib oldi. Lekin tiriklik alomati yo'q edi. Erkakning ko'zlarida umidsizlik alomatlari paydo bo'la boshladi. 3-tajriba. Erkak chuqur nafas oldi. Bu oxirgi imkoniyatdek edi. U dastakni bor kuchi bilan tortdi. Qurilma portlayotgandek kuchli ovoz chiqarib, ulkan ko'k yorug'lik tegirmon ichini yoritib yubordi. Ayni shu payt tegirmonning eski yog'och eshigidan taq taq etgan ovoz eshitildi. Erkak qotib qoldi. Uning yuragi gupirlab urardi. Bu yerga kim kelishi mumkin? Bir zum jasadga, bir zum eshikka qaradi. Qorong'uda uning yuzida qo'rquv va tashvish paydo bo'ldi. U chiroqni olib, asta-sekin eshikka yaqinlashdi. Ko'kargan eski yog'och eshikning tirqishidan tashqariga mo'raladi. Tashqarida yomg'ir ostida ot aravaning yonida bir yosh yigit turardi. Uning yuzlari nam, qo'lida bo'sh qop bor edi. Bu yigit qishloq tegirmonchisidan un olib ketgani kelgan edi. Ammo u oddiy mehmon emasdi. U ayolning akasi edi. Erkak eshikni sal ochib, titroq ovozda so'radi. Kim u? Bu vaqtda kim keldi? Ayni shu paytda uning ortidan dahshatli bir ingrash eshitildi. Bu inson ovoziga o'xshamasdi, balki azob chekayotgan jonning oxirgi faryodi edi. Erkakning ko'zlari dahshatdan kattalashdi. U eshikni mahkam yopib, orqasiga o'girildi. Yog'och stol ustida yotgan ayolning jasadi sekin-asta harakatlanardi. Uning ko'zlari ochilib, unda endi nafaqat zulmat, balki yashirin g'azab va qasos alangasi avj olardi. Uning ko'kargan barmoqlari stol chetini mahkam qisib, sekin-asta baland-baland ko'tarila boshladi. U tirilgan edi. 2-bob tugadi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Hikoyani Shohrux o'qidi.